Assalomu alaykum, O'zbekiston ahli. Gaplarimni yaxshilab eshitinglar, iltimos. Mana bugun Makka Madinaga piyoda yo'lga chiqqanimga, o'z xohishim bilan, o'z jasoratim bilan, o'z yuragim bilan yo'lga chiqqanimga 90 kun bo'ldi. Hozir, do'stlar, juda ham noxush holat bo'ldi. Men juda ham qo'llarim qaltirab, qo'rqib ketyapman. Chunki yomon insonlarni qo'liga tushib qolay dedim. Shuni yonidan chiqib oyog'imni ushlaganini bilaman. Dunyolar ko'zimga qorong'u bo'lib ketdi. Tilim orqaga ketib, bir o'lib tirilay dedim. Judayam, do'stlar. Orqamdagi sumkam qolib ketdi, ular qolib ketdi. Ichida mani narsalarim, kiyimlarim, dorilarim, eng qizig'i vizalarim, dokumentlarim bor edi. Do'stlar, bu hayotda hech qachon bandani aytgani bo'lmas ekan. Juda o'zim ham sezyapman, juda juda nazariga tushib ketdim odamlarni. Ko'z tegdimikan deymanda. Hozir man tepadagilarga aloqaga chiqdim. Ular aytishdi menga, hozir sim kartalarimni, telefonlarimni o'chirishimni so'radi. Hozir, do'stlar, shu videodan keyin sim kartamni sindirib, video qo'ymay turaman, qayerdaligimni aniq qilmay turaman, do'stlar. Hozir u insonlardan qochib ancha uzoqqa keldim, lekin juda qo'rqyapman, do'stlar. Hozir o'z yurtimdan ancha uzoqdaman. To'g'risi, sumkam qolib ketdi. Eng qizig'i, videoga olib kelayotgan joyimda insonlar ko'rib qolib, qochaman deganimda meni orqamdan quvladi. Videosi bor, videosini ko'rsataman agar xo'p desalaring. Nima bo'lishini to'g'risi bilmayapman o'zim ham. Juda qo'rqib ketyapman. To'ydim. Allohni uyini mana samolyotda borib ko'rgim kelyapti hozir. Hamma odamlar shuncha gapirdi, endi bundan bog'iga ham gapirib meni yerga kirgizib yuboradi agar hozir samolyotga chiqib ketaman desam. Do'stlar, hozir man joy topgunimcha video qo'ymay turaman.